Assalomu alaykum, sizlar bilan NX kanali. Bugun biz mana After Effects programmasida RGB fon yaratish o'rganamiz. Ya'ni mana shu ko'rib turganinglardek fonni biz birga yasaymiz. Buning uchun bizga After Effects programmasi kerak bo'ladi. Bilmaganlar uchun men alohida silka qoldirib ketaman ko'chirib olish uchun. Xo'p, o'sha programmani kirganimizda mana shunaqa fon ochiladi. Ya'ni bu yerda TRX tanlang yoki yangi yarating deyapti. Biz yangi yaratamiz. Va mana bu yerda ko'rsam, любой formatdagi narsani ochib beradi. Bizga o'zimizga kerakli rasmni ochganmiz. Tak. Bizga xususiyatlari deydi. Mana shu rasm. Import bosdim. Mana avtomatik o'zi joylaydi. Hop, endi bu fonga mana bitta настройка bor. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, effect presets deb yozilgan. Ana o'shatga bu esa Operatsion deb yozamiz. Va mana buni olib shundoq tashlaymiz. Tashlaganimizda mana bunga tushadi настройкасы. Mana menga uchi nima desam bo'ladi. O'zgartirish kiritsak bo'ladi bemalol. Ya'ni mana buni qilsak, qo'yasizlar. Endi biz buni time ga qo'yamiz. Ya'ni bizga 30 sekund ko'p. Bu yerda bizga aytayim qancha kerak? 5 sekundli, mana 5 sekund bo'ldi. Da. Endi mana yerda soatchasi bor. Channel range degan. Mana shuni bosamiz va 5 sekund qolib kelib, mana menga bir yozib qo'yamiz. Bo'ldi, enter. So, bo'ldi tayyor. Bitta tekshirib olamiz. Ko'rib turganinglardek hammasi chiki-chiki. Ya'ni endi biz bemalol renderga bersa bo'ladi. Renderga qanaqa beramiz? Ya'ni fayl ochamiz, export, render qo'yini ochamiz. Ochganimizda mana bunaqa nastroyga chiqib keladi. Bu yerdan mana high quality ochamiz. Agar kimdadir qo'yik time yozilgan bo'lsa, qo'yik time va Apple ProRes mana bundan Apple ProRes qo'yib qo'yinglar yoki animation ham bo'ladi. Men ko'pincha buni ishlataman, chunki tez va megabaytdan kichikroq qilib tayyorlab beradi videoni. Bo'ldi. Все, hech narsani o'zgartirmaymiz. Eslarda qoldi. Qo'yik time Apple ProRes 422 ni tanlaymiz. Bo'ldi. Mana bu yerda ovoz bizga kerak emas, off bosib qo'ysam ham bo'ladi. Okay. Bo'ldi. Boshqa hech narsaga tegmaymiz. Menga mabodosiga mana buni qayerga tashib berishini, nomi nima bo'lishini yozib beradi. Mana bunga RGB fon deb yozamiz. Va buni рабочий stolga to'g'lab qo'yamiz. Okay. Bo'ldi. Render beramiz. Ana qarabsizlarki, render ham tayyor. Endi fonni video formatda mana ochib ko'ramiz. Mana ko'rib turganinglardek RGB fonimiz ham tayyor. Hop, ushbu videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bittadan like va podpiska bosib qo'yishni unutmanglar. Hayır, sog' bo'linglar.